السلام عليكم. دخل سبقون elementary os تزامن اور نتامس نبغون خلينا قلنا شنو كورتش خامس elementary ايو سايت هي كرسي ون شا ويب سايت هسا ويب سايت من بيادة وخلينا لقيا خاقدة معلومات كورت خشيلة ممكن شنو ملقي قادر تسيح بلد ملقي قادر لقينا شادان خوب كرسي لبلد buni xo'sh платить сколько хотите deyapti, ya'ni bundoq qaraganda odam puli ekan deb o'ylaydi, ya'ni pul to'lab xo'sh olinadigandek. Lekin buni bepulga ham olib ishlatsa bo'ladi. Bu tipi donat sifatida qo'yilgan. Bu yerda bosib 0 deb bosganingizda загрузить elementary os chiqadi va buni загрузить qilganingizda keyin yuklab olishni boshlaydi. Men yuklab bo'lganman. Shuning uchun buni o'rnatamiz. Xo'p, Toolsdan new ni bosamiz. Elementary os deb yozaman. Xo'p, bu yerda Linux, bu yerdan Oracle o'rniga Ubuntu ni tanlaymiz. Keyin next qilamiz va bu yerda run ni beramiz. 2 GB RAM beraman. Xo'p. Create virtual hard disk qilaman. VDI virtual box disk image holatda turadi. Dinamik holatda xotira bo'lishi kerak va next. Bu yerda unga beriladigan hajm 50 GB beraman va enter ni bosdim. Elementary settings. Bu yerda display da berib qo'yaman, kattalashtirib qo'yaman, ya'ni bu video xotira bularni ko'tarishingiz shart emas. Men o'zim uchun qilib qo'yaman. Eng asosiy narsa storage qismida bu yerga bosib choose disk file qilinadi va bu yerdan elementary os mana shuni tanlayman. Keldi elementary os video ham keldi. Xo'p, sistemada floppy'ni o'chirib network qilib qo'yamiz. Bo'ldi, boshqa narsa bizga kerak emas. OK'ni bosdik va ishga tushiramiz. Cancel. Mana elementary os 3 sekunddagi live holatda kiradi dedi o'zi avtomatik tarzda. Bizga keldi. Full screen qilamiz. Xo'p. Mana uni o'rnatish sahifasi, ya'ni o'rnatish qismi xuddi Ubuntu'daki, mana ko'rdingizlar, xuddi Ubuntu'daki try elementary qilsangiz live holatda kiradi. Install elementary qilsangiz bu yerdan o'sha elementaryni o'rnatadi. Biz install qilamiz. Xo'sh, keyboard layout shu holatda qoladi. Update and other software deyapti. Men buni ham qo'yib qo'yaman. Bu grafik kartaga oid narsalar, Wi-Fi driverlarni shu o'rnatishda o'zi olib keladi. Xo'sh, endi etotda erase disk and elementary os and install elementary. Xo'p, bu tanlasak hozir o'z avtomatik tarzda hamma narsani o'zi bo'lib o'sha narsa o'sha diskka o'rnatadi. Something else qilib continue qiladigan bo'lsak, mana bizda chiqyapti. Buni ham xuddi o'sha Ubuntu'da ko'rsatilgandek birinchi
new partition qo'shib olinadi va mana keldi. Keyin add qilamiz extra 4 va main point shunaqa turadi. Ya'ni bu sizlarda bitta umumiy nima desamki umumiy hard diskli bo'lganida shunaqa qilsanglar bo'ladi. Misol uchun sizlarning umumiy hard diskli 50 GB. Xo'p, buni 25 GB ini misol uchun hozir o'chiraman. O'chirdim. Add qilamiz. Xo'p. 25 GB ini misol uchun Linux bo'lishi mumkin. Mana bo'lamiz. Mana bu qismi Linux uchun va bu qismi alohida xotira sifatida bo'lib qoladi. Mana bu yerda misol uchun agar kompyuterni o'zida bo'lsangiz, agar kompyuterni o'zida bo'lsangiz, misol uchun bu yerda boshqa tizimlarni ham keyinchalik buni o'rnatib bo'lgandan keyin, misol uchun Kali mi yoki Ubuntu mi o'rnatayotganingizda, mana mana shu qismda e'tibor berishingiz kerak faqat mana men bunisiga. Ya'ni elementary os qaysi birda turibdi? Dev SDA birda turgan ekan bu. Keyin sizlar boshqa bir Windows mi, Ubuntu mi o'rnatayotganingizda, mana shu qismga asosan eng asosiy qismi shu joy, ya'ni dual boot degan narsa bor. Bitta kompyuterda ikkita yoki uchta, to'rtta o'sha tizimani o'rnatishni iloji bor va o'shanda eng asosiy tizimlarni bir-biridan ajratadigan joy mana shu. Mana shu qismda mana bu yoqqa buni tanladim. Bu yerda xohlasam, misol uchun keyin Kalini kirib, misol uchun fleshkaga yozib, keyin kirib, mana shu yerda Kalini berishi mumkin. Ya'ni bunga tegmasam bo'l. Va bunga mana qilaman. Yana boshqa tizim o'rnatayotganda ham boshqacha, misol uchun Windows bo'lsa, o'sha Windowsni o'zida chiqqanda, sahifasida chiqqanda, o'sha yerda o'rnatiladi. Tanlanadi o'sha narsa. Xo'p, endi men buni ikkalasini ham o'chirib tashlayman. Endi bizga to'liq holatda kerak. Add qilaman. Ekstra 4 turibdi. Qa holatda. Xo'sh, mana bizga keldi. Install now. Xo'sh, mana e'tibor bersanglar, bizdan swap so'ramadi. Ya'ni swap fayl yo'q, senda orqaga qaytasanmi degan narsa chiqotdi avvalgi tizimlarni o'rnatayotganimiz. Ya'ni bunda so'ramadi. Ya'ni partition 1 degan narsa chiqdi. Endi bunda go back qilmasdan ham continue qilsa bo'ladi. Agar boshqa narsalar chiqqanda-ku, net qilib o'sha orqaga qaytmasdan yana davom ettirurgan davom ettirsak, mana shu narsa chiqqandan keyin continue qilamiz. Xo'p, Toshkent, Toshkentda turmasin. Repozitoriyasi juda g'alati repozitoriya keladi. Xo'p, New York Times, United States. Continue qilamiz endi. Xo'p, bu yerda your name. Your name da elementary name deb beramiz. Xo'p, bu yerda elementary computer name deb beramiz. Xo'p, may only contain letter, digit, hyphen and dots. Elementary computer name. Pick username. Elementary username deb beramiz bu yoqqa. Ya'ni o'sha hozir kompyuter yongandan keyin elementary o'z chiqqanida mana shu uchta narsa qaysi biriniligini farqini ajrata olish uchun ko'ramiz. Demak, hozir elementary name bo'lib chiqqan narsa birinchi qismi ekan. Elementary.computer.name bo'lib chiqargan narsa ikkinchisi ekan. Ya'ni biza o'sha kompyuter yonganda, o'sha sistemaga kirganida qaysi narsa nimaligini yozganligimizni tushunib olish uchun shunaqa alohida beraman. Elementary username bu ekan, demak, uchinchisi ekan. Xo'p, parol tanlaymiz.
Xo'p, login avtomatik qilib qo'ysanglar, parol so'ramasdan to'g'ridan to'g'ri kirib ketadi. Default holatda shu turadi va shu turgani yaxshi, chunki bu o'sha parol so'rashni talab qilish. Continue. Xo'sh, mana o'rnatish boshlandi. Men videoni pauza qilib turaman. To'lganidan keyin Xudo xohlasa yana davom ettiramiz. Xo'sh, mana bizda tugadi. Endi restart beramiz. Yondi. Xo'sh, kompyuterga o'rnatayotgan bo'lsanglar, fleshkani chiqarib, ya'ni kompyuterdan sug'urib, enterni bosasizlar. Shunda o'zi virtual boxda bo'lsa, enterni bossanglar bo'ldi. Xo'sh, mana bizga elementary kirdi. Ya'ni elementary name birinchisi, birinchi shuni yozgan edik. Adashmasam. Kiramiz. Hop, ekrani kichkina ekan. Ekranni kattalashtirib olamiz. Location servislari bor ekan. Tungi rejimni yoqib qo'yamiz. Temporary va trashed file. Buni yoqib qo'yamiz. Dasturlarni Browse App Center bor ekan. Ready go. Bu yoqdan device ga bosamiz, insert guest edition ga bosamiz. Terminal. Mo fayl qani? Files. Hop, elementary username. Demak, username yozganimiz bu yerda va elementary elementary deb qo'yganimiz mana bu yerda keldi. Xo'sh, buni olib mana bu qismda. Xo'sh, nima kirib ketdi? Kerak emas bizaga. Endi bu yerga ko'chirdik. Bu yerda opening terminal change mod qilib o'sh modni o'zgartira olamiz. Sudo vbox, ya'ni bu narsa o'sha displayni ekranni o'zini avtomatik tarzda tanla olish uchun, ya'ni o'zida additionlarini qo'shishga yordam beradi. O'sha aloqani kompyuter bilan buni aloqasini yaxshilashga yordam beradi. Faqat ekranni kattalashish uchun emas. Biz buni o'rnatdik. Endi reboot beramiz. Bitta o'chirib yoqsak. Xo'sh. Parolni teramiz. Viewdan endi full screen qilib ko'ramiz. Ana, full screen qildik va nihoyat bizda ekrani kattalashib, to'liq ekranga o'tdi. Terminal. Buni keep in dock qo'yaman. Sudo apt update qilamiz. Mana bunda e'tibor bersanglar, sochan bitta mani boya ko'zimga ko'rindimi? Xo'sh, sudo chiziqcha ay. Ha, mana. Xo'p, suv qilingan, super user qilinganida, demak, parolni ko'rmas ekan, lekin mana bu holatda parollar yulduzcha bo'lib ko'rinar ekan. Bunda boshqa distributivlarda hali birortasida bu narsa ko'ringanini ko'rmaganman. Xo'p, bu tugadi. Endi apt install
Neofet. Ana tabi basılman demek Neofet bunda yok aka. Hoş. Endi bunu Neofet'te bunu browser'a Epifani. Neofet. Repo Ubuntu. Ya'ni bu ko'rinib turibdi juda ham sodda, elementarniy dizaynga ega o'z nomi bilan. Shuning uchun brauzeri ham manimcha bu o'zlari tuzilgan shu oddiy brauzer bo'lsa kerak. Software tab bormikan bunda? Bu yerda bo'limlaridan o'zingizga kerakli bo'lgan dasturlarni topib, qidirib, o'rnatib ko'rishingiz mumkin. Menimcha bu yerda NeoFetch bo'lmasa kerak. Bunaqa dastur Center'da bo'lmaydi. Orqaga qaytamiz. Xo'p, mana bu yerda source testi bor ekan Ubuntu'ni. Biz mana shuni nusxa olamiz. Mana. Va sudo apt install birinchi gedit bo'lsa geditni o'rnatib olamiz. Ya'ni gedit bu text editor oddiy shu text fayllarni ochib beradigan dastur. Endi sudo etc apt source list sudo birinchi gedit yozish esdan chiqib qolibdi. Gedit. Xo'sh. List deb yozadigan bo'lsak, bizda buni o'zini source listi keladi, default holatda berilgan. Biz bunga yana bitta source list qo'shamiz. Qo'shamiz emas. Shunga o'zgartirish kiritamiz. Xo'p, pastroqda joy tashlab ajralib turish uchun mana qo'ydik. Ctrl S ni bosib sahnaga yetib qoldim va chiqib ketaman. Sudo apt update. Update qilamiz. Mana update bo'ldi. Browser endi bizga kerak emas. Mana ko'rsanglar, Ubuntu'dan repozitoriyalarni olib kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Arxiv, ubuntu.com va Ubuntu'dan shu narsalarni olib kelyapti bizga. Hop, mana pekijlarimizdan 1314 ta bo'lib ketdi. Boya pekijlarimiz nechta edi? 247 ta edi. Ubuntu'nikini qo'shganimizdan keyin 1314 ta bo'lib ketdi. Endi sudo apt install neofetch deb tabi bossa mana menda neofetchni topdi.
ya'ni hamma o'sha terminal orqali o'rnatiladigan dasturlar o'sha repozitoriyadan bo'lsa, tab bosganda chiqadi. Hop, servisga restart beramiz. Without asking qilib. Xo'sh, men videoni kesdim. Mana bularni to'lish ancha vaqtni olib qo'ydi. Video cho'zilib ketmasligi uchun videoni shu joyini kesdim, lekin mana hozir tugadi. Xo'p, NeoFetch'ni o'rnatdik. Endi NeoFetch deb yozadigan bo'lsak, mana bizda Elementary'ni logotipi, operatsion sistema nomi, host VirtualBox'da kernelar. Bu 10 minutdan beri ishlab turibdi. Hop, package'lari dpkg bash versiyasi 4, ekran resolution, bu yerda shu boshqa ma'lumotlarni ko'rsanglar bo'ladi. Bunda qarasanglar, mana 805 MB ishlatayotgan ekan 4 GB'dan. CPU va bu yerda GPU'lar. Xo'sh, bugun ko'radigan narsalarimiz shulardan iborat edi. Hammasini Xudoga shukur tugatib oldik. Agar Elementary OS sizlarga yoqqan bo'lsa, shunaqa holatda o'rnatib foydalanishingiz mumkin. Xudo xolasi keyingi darsda yana boshqa distributivni o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr.